Usta, nima qilyapsiz? Beeline degan shu bo'ladi. Shumikan Beeline? Antenna chiqmay qolsa kelaversin. Рисовка emasmi bu? Рисовка emasmi? Ba'zilar Beeline dedi, ba'zilar рисовка dedi, ba'zilar zebra ham deydi. Zebrasi ham bormi hali? Ha, yana nimadir desa, kommentariylarda yozib qo'yaveradi. Aha, подписчиlar, Ko'ramiz, yangilik. Usta akamiz savol berib qo'ydi, kallarni qotiradigandan. Shughul aytar ekan. Beeline, рисовка hamda zebra. Ha, bu Yana yangichalari bo'lsa, yozaverasizlar, kommentda kutamiz. Devorni o'yib olib, keyin mana loyirib keyin chiqar ekan buni usta akamiz. O'zini ijodi. Ha, hozir devorda o'ymasangiz, dubl simni qoqish kerak. Egasiga расход qiladi. Shu osonroq demoqchisiz shunda? Ha, yaxshi. Egasiga shu. Ma'qul keldi. U tepagacha bo'ladimi bu yo chetga to'liq qiladimi to'liq? Hozircha mana shu yergacha. Ha? Ha. U tepagacha qilib yuborsa bo'ladi lekin, полный ga. Tepagacha qilib yuborsa bo'ladi, chizmada shu yergacha ekan. Ha. U проект bormidi o'zi? Ha, проект bor. Kalladami? Aha. Ha, yaxshi. Omadingiz bersin.